something die, cause I knew that that was the last time, the last time. Knyazga o'xshab donator bo'lib bo'tmagandan donator bo'lib ham bo't bo'lish qiyin deysiz. Balki orqasidan turib olmaydi mana haqiqiy mana bo't mana bo'ldi isbotdi mana. Bo'tligini isbot. Haqiqiy mana bo't mana. Mana uni. Ketsiz. А что, так можно было, что ли? Shit, here we go again. Thank you.
Lol.